Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasida ommaviy axborot vositalari vakillari uchun brifing tashkil etildi. Unda yo'l harakati xavfsizligiga oid ma'lumotlar, sohada olib borilayotgan islohotlar haqida batafsil axborot berildi. Bosh boshqarma axborot xizmati bilan hamkorlikda tayyorlangan lavhamiz shu haqda. Brifingda yo'l harakati xavfsizligi tizimidagi yangiliklar, aholi gavjum joylarda tirbandlikni oldini olish, to'xtash mumkin bo'lmagan hududlarda muammoni qanday bartaraf etish yuzasidan olib borilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi. Ko'pincha atrofda yo'l patrul xizmati xodimi ko'rinmasa to'xtash mumkin emas belgilari ostida mashinani qoldirib ketishdan qo'rqmaymiz. Go'yoki yo'l harakati xavfsizligi xodimlari bo'lmagan joyda qoida buzish mumkindek. Endilikda bu kabi qoida buzarliklarga ham chora ko'riladigan bo'ldi. To'xtab turish qoidasiga rioya etilishini avtomatlashtirilgan holatga o'tkazilganligi. Bozor atrofi hududlari, ya'ni tartibsizliklarni qoidalar olish, keyingi maqsadlarimiz bilasizlar, avtobus bekatlaridagi qo'yiladi. Yana boya yuqorida aytilgan narsa, bundan ham maqsad faqatgina haydovchilarimizni haydash madaniyatini yanada oshirish maqsadida qilinayotgan holat. To'xtab turish belgilangan joyda 10 daqiqadan oshiq tursagina qayd etishi maqsad qo'yildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmatchilari avtomobillarini yangi Avtokon SCM uskunasi bilan jihozladi. Bu uskuna yordamida to'xtash mumkin emas belgisi ostida qoldirilgan ulovlarni avtomatik ravishda qayd etish mumkin. Brifingda shuningdek fuqarolar uchun qulaylik yaratadigan, ichki ishlar organlari xodimlari bilan muloqot qilishga yordam beradigan xavfsiz hudud deb nomlangan mobil ilova taqdimoti o'tkazildi. Uning afzalligi shundaki, ilova yordamida foydalanuvchi profilaktika inspektor haqida ma'lumot, bog'lanish mumkin bo'lgan raqamlar, yaqin atrofdagi ichki ishlar bo'limi, Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi faoliyatiga oid yangiliklarni bilib olishi mumkin. Shuningdek, ichki ishlar xodimlarining ish faoliyatiga baho berish ham ilovadan o'rin olgan. So'z bo'limi orqali davlat xizmatlarining raqamlaridan foydalanish mumkin. Mazkur ilova hozirda Android operatsion tizimida ishlaydigan mobil qurilmalarga mo'ljallangan. Brifingda jurnalistlar ilova yo'l harakati xavfsizligi yuzasidan o'zlarining savollariga javob olishdi.